Assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsizlar. Bir xil tushni takror-takror ko'rish, bir xil tushlarni takrorlanishi nimani anglatadi? Shu haqida sizlarga ma'lumot berib o'tmoqchiman. Avvalambor kirib kelgan Ramazon oyi bilan sizlarni chin qalbimdan tabriklayman. Qilayotgan ro'zalarimizni, qilayotgan duolarimizni, Allohdan so'ragan tilaklarimizni va ozgina bo'lsa ham qilayotgan ibodatlarimizni Allohim o'z dargohida qabul aylasin deb azizlar, boshlayman. Masalan, agar bir xil tushni takror-takror ko'rayotgan bo'lsangiz, bu tush azizlar ogohlantiruvchi tushlarga kiradi. Bunaqa tush Allohning izni bilan aniq chiqadigan tush. Ya'ni chiqish ehtimoli katta bo'lgan tushda ko'pincha shunaqa tushlar bo'ladi, takror-takror bir xil tushni ko'rish. Ogohlantiradi bunaqa tushlar, nimadandir xabar beradi. Masalan, turmush qurmoqchisiz, masalan, misol qilib aytadigan bo'lsak, turmush qurish arafasidasiz va qiz tayyor yoki bo'lmasam kuyov tayyor va tushingizda takror-takror qizil rangda ko'ylak kiyganingizni yoki bo'lmasam sumka olganingizni umuman qizil rang bir narsani ko'ryapsiz. Qizil rang bilasizlar azizlar, agar mani kanalimdagi tush ta'birlarini ko'rib borgan bo'lsanglar, tushda qizil ko'rish nimani anglatadi? Shu haqda shu videomda ham aytib o'tganman. Qizil rang umuman omadni, muvaffaqiyatni anglatadi, lekin agar turmush qurish arafasida bo'lsangiz, tushingiz shu niyatlaringiz turmushingiz bilan aloqali bo'lsa, agar tushingizda qizil ko'rsangiz, bu azizlar, bu turmushi siz uchun xayrli emasligini anglatadi. Demak, turmush qurish arafasidasiz va tushingizda tez-tez qizil rangni ko'rib turgan bo'lsangiz, demakki, bu kuyovni yoki kelinni yaxshilab surishtirishingiz kerakligini, chunki bu ishni, bu turmushni sizga xayrli emasligini anglatadi. Bu misol, masalan deb aytaman. Yana bir misol, agar azizlar bir ishga pul tikmoqchisiz yoki bo'lmasam qanaqadir bir narsa, bir sherikchilik ish qilmoqchisiz va azizlar tushingizda uzr so'rayman hammalardan oldindan, tualetga katta hojatingizni chiqarayotganingizni ko'rgan bo'lsangiz, masalan, bu ham azizlar sizni ogohlantiradi. Bunaqa tush azizlar, bu ishda sizga xayr yo'qligini, pulingizni bekorga ketishini anglatadi. Yana bir misol azizlar, agar tushingizda tuxum singanini ko'rsangiz, tuxumni ichidagi yani sarig'ini, tuxumni ichini ko'rsangiz, qovog'ini sinib ketganini, tuxumni oqib ketganini ko'rsangiz, buni yotoqxonangizda yoki o'zingizni uyingizda ko'rsangiz va azizlar bunaqa tushni takror-takror ko'rgan bo'lsangiz, juda ham ehtiyot bo'lishingiz kerakligiga, oilangizga bog'lanishingiz, turmush o'rtog'ingizga befarq bo'lmasligingiz kerakligiga, oilangiz uchun qayg'urishingiz, ya'ni ham e'tiborli bo'lishingiz, e'tiborni kuchaytirishingiz kerakligini anglatadi azizlar, chunki azizlar oilada katta muammo tug'ilishi yoki bo'lmasam turmush o'rtog'ingiz bilan hatto ayriliq bo'lishi mumkinligini ham bildiradi. Agar azizlar juda ham jiddiy muammolaringiz bor bo'lsa va tushingizda takror-takror bu muammodan qutulganingizni ko'rgan bo'lsangiz, yana ozgina sabr qilishingiz kerakligiga, hozir vaqti emasligiga, lekin vaqti kelganda albatta bu muammolardan qutulib, siz uchun albatta yaxshiliklar bo'lishiga, oydinlik kunlarga chiqishingizga ishora qiladi. Agar hayotingizda bir tilagingiz uchun tez-tez duo qilib Xudodan so'rayapsiz va tushingizda tez-tez ayni jism, bir xil narsalarni ko'rayotgan bo'lsangiz yoki bir xil ranglarni ko'rayotgan bo'lsangiz, ko'pincha bunaqa tushlar oxiri baxayr bo'lishiga, sabringizni oxirida yaxshilikka, oydinlikka chiqishingizga, niyatingizni amalga oshishiga ishora qiladi, sabr qilishingiz kerakligini anglatadi. Agar azizda 3 kun har kuni bir xil tush ko'rayotgan bo'lsangiz, bunaqa tush ham ogohlantiruvchi tushga kiradi. Bu bunaqa tush azizlar hamda jiddiy shaklda ogohlantiruvchi tushga kiradi. Demakki, nimadir noto'g'ri qilyapsiz yoki noto'g'ri qaror berishingiz mumkinligini, e'tiborli bo'lishingiz, hushyor bo'lishingiz kerakligini anglatadi. Ayniqsa 2 kun, 3 kun, 4 kun ketma-ket bir xil tushlarni ko'rganingizda juda ham ehtiyot bo'lishingiz kerakligini anglatadi. Lekin azizlar, bir oyda bir, ikki oyda bir yoki bo'lmasam har oyda bir takrorlangan tushlar, bu tushlar
bunaqa tushlar yaxshilik xabarchisi tushlar bo'ladi. Ya'ni shu sizning niyatingiz bilan aloqali, sizning tilaklaringiz bilan aloqali yaxshilikka chiqishingizga, yaxshilik xabarlar olishingizni anglatadigan tushlar bo'ladi, lekin sabr qilishingiz kerakligini anglatadi. 3 kunda, 4 kun yoki har 2 kunda bir xil tushni takror-takror ko'rishingiz aytib o'tdim bundan oldin. Bunaqa tush aytsa nimadandir ogohlantiradi. Bunaqa tushlarga juda ham e'tiborli bo'lishingiz kerak, hushyor bo'lishingiz kerak. Har doim azizlar xayrli, chiroyli tushlar ko'ringlar. Alloh omonat bo'linglar.